So'nggi vaqtlarda ijtimoiy tarmoqlarda qoidabuzarliklar aks etgan videolar ko'payib bormoqda. Yana bir qancha yo'l harakati qoidabuzarligi holatlari bo'yicha hududiy yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan surishtiruv olib borilib, tegishli choralar ko'rildi. Ijtimoiy tarmoqda Mercedes-Benz rusumli avtomobil haydovchisi atrofdagi boshqa haydovchilarning erkin va xavfsiz harakatiga xalaqit bergan holda xavfli manevrlar bilan turli driftlar qilganligi aks etgan video tarqaldi. Ushbu video yuzasidan Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan surishtiruv olib borilib, qoidabuzar haydovchi aniqlandi. Qo'pol qoidabuzarlik sodir etgan ushbu haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128.5 moddasi 2-qism tartibida bayonnoma rasmiylashtirilgan. Shuningdek, poytaxt ko'chalarida Lacetti rusumli avtomobil harakatlanib ketayotgan vaqtda salonda bo'lgan yo'lovchi transport vositasining lyuk qismidan chiqib olgan holda o'z salomatligini xavf ostiga qo'yganligi aks etgan video tarmoqlarda tarqaldi. Ushbu holat bo'yicha ham surishtiruv olib borilib, avtomobil haydovchisi va yo'lovchi aniqlandi. Ushbu qoidabuzarlik holati bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 138-moddasi 4-qism tartibida bayonnoma rasmiylashtirilgan. Targ'ibot tadbirlari olib borilishiga qaramasdan ayrim haydovchilar spirtli ichimlik iste'mol qilib, avtomobil boshqarganligi holatlari qayd etilmoqda. Angren shahrida VAZ-2106 rusumli avtomobil haydovchisi spirtli ichimlik iste'mol qilganligini tan olib, lekin tekshiruvdan o'tishdan bo'yin tovladi. Alkogol ichdi. Nima ichgan edingiz? Spirtli iste'mol qilib avtomobil haydamasligini bilasizmi? Mastlik holati bor yoki yo'qligini aniqlash bo'yicha tekshiruvdan o'tishdan bo'yin tovlagan ushbu 20 yoshli haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 136-moddasi tartibida bayonnoma rasmiylashtirilgan. Barcha yo'l harakati qatnashchilaridan yo'llarda belgilangan qoidalarga rioya qilib, o'zi va atrofdagilar salomatligini xavf ostiga qo'ymasliklarini so'rab qolamiz.